biz London birjasidamiz. Bugun bu yerda tarixiy bir tadbir bo'ldi O'zbekiston uchun. O'zbekiston birinchi marta Eurobondlarni chiqardi. Bugun bu tadbirda o'zbekistonlik yurtdoshimiz mana Berdibek Ahmedov ham qatnashdi. Berdibek Ahmedov Londonda Pimco investitsiyalarni boshqarish kompaniyasining vitse-prezidenti bo'lib faoliyat yuritadi. Berdibek, aytingchi, o'zi ahamiyati nimada buni? Nimani anglatadi O'zbekiston uchun Eurobondlarni chiqargani Londonda? Endi bu Eurobond yoki Euroobligatsiyani chiqarishni ahamiyati menimcha O'zbekiston uchun juda katta. Birinchidan bu mana 1 milliard dollar miqdorida chiqarilgan bu O'zbekistonga kapitalni to'g'ridan to'g'ri olib kirish. Ikkinchidan, balki undan da ahamiyatlirog'i, O'zbekistonni suveren mamlakat sifatida butun dunyoga investorlarga tanitish. Shubhagacha masalan moliya bozorlarida O'zbekistonning nomini bilishsa ham u qanaqa mamlakatligi, uni iqtisodiyoti, uni salohiyati haqida tushuncha kam bo'lgan. Mana shu roadshow orqali va bond orqali ko'plab investorlar bilan uchrashildi va ularga O'zbekiston tanitildi. Men eshitishimcha shu prezentatsiyalar O'zbekiston delegatsiyasi tomonidan juda yaxshi bir chuqur qilingan, chuqur analizga asoslangan holda va bu investorlarga ko'p haligi ijobiy qoldirilgan o'zida ijobiy taassurot. Endi undan tashqari ham ko'p afzalliklari bor O'zbekiston uchun bu bondni. Yana aytadigan bo'lsam, bu mana o'qishimizcha, eshitishimizcha O'zbekistonda hali boshqa kompaniyalar ham jahon bozoriga chiqish mo'ljallashgan va birinchi o'rinda Suverenning shu bozorga chiqib benchmark deydi buni, bozor tilida aytadigan bo'lsak, benchmark bond chiqarib bergani boshqa kompaniyalarni kelib yana shu yana obligatsiyalar chiqarishga ancha yo'lni ochib qilib beradi. Shularni aytsak bo'ladi. Endi men bugungi suhbatlardan qarasak, yana bitta tarafi bu O'zbekistonga meni tushunishimcha mablag'ni o'zi kerak emas. Bu mablag'da emas gap. Asosiysi O'zbekistonni shu dunyoga tanitib shu islohotlarni olib borayotganini butun dunyoga, investorlarga bildirib qo'yish mana shu bond orqali. Endi agar bir jaydarroq til bilan tushuntiradigan bo'lsak, Eurobond bu Euroobligatsiya degani. Bu masalan qanday yuz beradi? O'zbekiston buni chiqargani qanday shaklda bu yuz beradi? Nimani anglatadi? Nima beradi O'zbekistonga bu? Agar biz shu bir stadiyalarni, bosqichlarni aytadigan bo'lsak, mana bugun chiqdi. Endi nima bo'ladi? Endi Euroobligatsiya degani, endi bu oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, o'z valyutasida bo'lmagan, ya'ni tashqi valyutada obligatsiya chiqarish, ya'ni qarz olish investorlardan. Qarz olganda bu har bitta obligatsiyaning ma'lum muddati bo'ladi va har bir obligatsiyaning ma'lum foiz stavkasi bo'ladi. Hozirgilari 5 yilga va 10 yilga, ya'ni 500 million dollarga 5 yillik, 5 yillik va yana 500 millionga 10 yillik. 10 yillik. Xuddi shundoq. Ikkita obligatsiya chiqarilgan, 5 yillik va 10 yillik. 5 yillik obligatsiyani foiz stavkasi sal pastroq va 10 yillikini sal balandroq. Pastrog'i 4.75, men tushunishimcha, balandrog'i 5%dan sal ko'proq. O'zbekiston uchun bu juda ham katta yutuq, chunki o'ylab qarasangiz, ya'ni uni bozorga chiqarish vaqti yaxshi bo'ldi. Bozorda shart-sharoitlar, talablar ko'p vaqtiga to'g'ri keldi buni chiqarilgani. Siz so'radingiz, endi bu yog'iga nima bo'ladi bond chiqargandan keyin? Endi bu yog'iga bu bonddan tushgan shu summalar, foyda haligi summasi O'zbekistonning moliya vaziriga kelib tushadi va uni O'zbekiston o'zini shu ehtiyojlariga ishlatadi va har yilda 2 marta shu foiz stavkasi bo'yicha protsentni to'lab turish kerak. Va 5 yilga borganda 5 yildan keyin uni birinchi bondni, 10 yildan keyin ikkinchi bondni qaytarib to'lash kerak. Lekin yana bir tarafi bor, asosiysi endi bu obligatsiyalar ikkilamchi bozorda oldi sotdi qilinadi. Mana kecha olgan investorlar buni ertaga, xolasa 1 oydan keyin, xolasa 6 oydan keyin bozorga chiqarib sotishi mumkin. Ikkilamchi bozorda har kuni mana shu obligatsiyalarga narx qo'yiladi. Ya'ni bu spekulyatsiya qilinadi, bir-biriga sotadi. Yo'q, spekulyatsiya qilinmaydi. Bu yerda endi masalan siz O'zbekistonni, masalan boshqa investorlar O'zbekistonning bondlarini olishga kecha olmagan bo'lishi mumkin. Shuni olamiz deb kelishsa, ular kimdan oladi? Sotib olganlardan oladi-da. Bu oldi berdi bo'lishi bu juda ham yaxshi
yaxshi narsa, chunki buning orqasidan O'zbekistonning kredit riski har kuni baholanib turadi bozorda. Asosiysi mana shu narsa O'zbekistonga beradi. Investorlar O'zbekistonning kredit risklarini qanday baholashyapti? Yaxshi baholashsa uni foiz stavkalari yaxshi baholashsa nimada ko'rinadi? Bu narxi oshadimi? Shu bondlar narxi oshadi, ularning foiz stavkasi tushadi. Agar yo'q O'zbekistonda kredit riski oshib bormoqda deyshsa, masalan, nimagadir ham oshib ketadi deyshsa, unda bu bondlarning narxi pastga tushishi mumkin. Endi bundan tashqari faqat O'zbekistonga bog'liq bo'lmaydi bu bondlarning narxini tushishi, chiqishi. Birinchi qismi O'zbekistonga kredit riskiga. Ikkinchisi jahon bozorlarida shu umumiy haligi foiz stavkalarini oshib tushgan bog'liq. Ya'ni O'zbekistonda ahvol yaxshi bo'lib, islohotlar yaxshi bo'lib, uni kredit jihatdan yuksalishi mumkin. Bu kutilmoqda. Lekin masalan Amerikaning markaziy banki foiz stavkasini oshirsa, bu bondlarning shu obligatsiyalar narxiga salbiy ta'sir qilishi ham mumkin. Ya'ni mana aytaylik 2008-yilda bu yerda Yevropada umuman global miqyosda desak ham bo'ladi, katta bank inqirozi bo'ldi, moliyaviy inqiroz va o'shanda O'zbekiston aytaylik qandaydir shikastsiz chiqdi bu narsadan, chunki bizning moliyaviy sistemamiz, tizimimiz jahon moliyaviy tizimiga uncha bog'liq emas edi, deyarli bog'liq emas edi. Lekin hozir mana bog'lanyapmiz. Demak, agar yana inqiroz bo'ladigan bo'lsa, xudo ko'rsatmasin, agar yana inqiroz bo'ladigan bo'lsa, bu bizga ham yomon ta'sir qilishi mumkin, shundaymi? Endi agar inqiroz bo'ladigan bo'lsa, u ta'sir qilishini oldindan aytish qiyin. Chunki hozirgi masalan olib qarasangiz, 1 milliard bond chiqarildi, lekin davlat qarzi juda ham past. Davlatda rezervlar juda ham baland. Bu 1 milliard dollarni qoplash hech narsa emas O'zbekiston uchun. Shuning uchun masalan o'sha paytda kimlarga qattiq ta'sir qildi? Qarzi juda ham ko'plarga. Juda ham qarzi ko'payib ketgan tashqi qarzi va uning orqasidan masalan neft narxlari tushib ketgandan keyin masalan Rossiyaning bondlari ham o'sha paytda ancha narxlari tushgan. Endi bunaqa inqirozlar hali moliyaviy inqirozlar bo'lib turadi. Endi lekin umumiy O'zbekistonning bitta vazifasi umumiy shu qancha qarz olganini boshqarib borish kerakda. Masalan, hozir juda ham past qarzi, bu inqiroz bo'lsa O'zbekistonga ham hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Lekin qachondir ham kelib turib, qarz juda ham oshib ketadigan bo'lsa, bunda endi bozor kuchlari ko'proq ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun inglizchada delicate deydi-ku buni, o'zbekchasini siz aytasiz, o'sha nozik balans ushlab turish kerak. O'shaning uchun bu buyog'ini endi shu fiskalniy politikadan kelib chiqqan holda qarzlarni pastroq o'rinda ushlab tursa, miqdorda ushlab tursa, bunaqa inqirozlardan ya'ni aytganingizdek aylanib o'tish mumkin. Endi mana siz boya aytdingiz, bu bondlarning, yevro bondlarning qanday muvaffaqiyatli bo'lishi xalqaro bozorda, birjalarda. Bu O'zbekistondagi investitsion muhitga ham bog'liq dedingiz. O'zbekistonda risklar yo'qmi investorlar uchun? Mana shuni O'zbekistonda hozir qanday baholagan bo'lardingiz? Chunki hali ham O'zbekistonda investitsiya juda kam. Hozir aytilishicha foreign direct investment deydi, to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar O'zbekistonda faqat 1.8% deyilyapti va bu O'zbekistondagi hali ham qo'rquv borligini anglatadi-da jahon bozorida. Mana shunga qanday yana qiziqish ortib boradi deb o'ylaysizmi? Mana shunday qo'rquv bo'lgan bir paytda. Endi O'zbekiston jahon bozoriga, jahon moliya bozoriga chiqishi birinchi marta chiqib turibdi. Men o'ylayman, kechagi rezultatlar juda ham zo'r, kutilganidan ancha yaxshi rezultatlar deb o'ylayman. Bu masalan debyut qilayotgan boshqa mamlakatlarning bondlariga qaraganda ancha yaxshi darajada o'tdi. Foiz stavka jihatdan boshqa jihatdan. Ikkinchi sonladigan bo'lsangiz, bu kelajakda masalan islohotlar olib borilishi davom etsa, haqiqatda O'zbekistonga qiziqish kuchayadi. Chunki butun dunyoni olib qaraydigan bo'lsangiz, O'zbekistonga o'xshagan iqtisodiy salohiyati bo'lgan va bundan tashqari nafaqat salohiyat, balki o'sha mamlakatni hukumati ham shu islohotlarga bel bog'lagan joylarni topish qiyin investorlarga hozirgi kunlarda. O'shaning uchun bu boshlanishi ochilib borilaveradi menimcha va qiziqish juda kuchli. Chunki investorlar ham qaraydida endi baribir. Masalan, 2 yil 3 yil bo'ldi islohotlar boshlanganiga, birdaniga borishmaydi, qarashadi, kuzatishadi. Mana shu bondlarni chiqarishi ham bularga bitta ko'rsatkich beradi. Ya'ni investorlar bozorda O'zbekistonning risklarini baholash bozor tarafidan qilinadi va investor bundan qaraganda endi haligi nima deydi, independent degani mustaqil ravishda bozor o'zi baholab beryapti risklarni.
o'shanga qarab turib ham masalan o'zi xulosa chiqarib borishi mumkin.